Hurmatli kuzatuvchilar, bugun sizlar bilan gaz qo'yish jarayonidagi запчасть lar haqida gaplashamiz. Hozirda biz ko'p foydalanayotgan Stag Gofaz 200 chempion miyamiz. Xuddi shu miyani birga bir o'xshash подделка miyasi ham bor mana. Endi reduktorimizga keladigan bo'lsak, original Adax reduktori. Agar original форсунка qo'yadigan bo'lsangiz, Adax reduktor bilan hamda chempion miya bilan Stag Gofaz 200 bilan qo'yadigan bo'lsangiz, biz sizlarga 3 yillik kafolati bilan hamda daftarchasiga печать i bilan yozib beramiz. Buni afzallik tomoni, yaxshi регулировка beradi, yaxshi kilometraj beradi. 12 original reduktorga o'xshash Xitoy reduktori. Agarda sizlar Xitoy miyasi bilan, Xitoy reduktori bilan qo'yadigan bo'lsalaringiz, biz sizlarga 5 oygacha kafolat beramiz. Agarda propan запчасть lari haqida ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, keyingi videolarimizni kuzatib boring. Bizni manzilimiz Sirdaryo viloyati Guliston shahrida joylashgan Stag 767. Metan, propan narxlari qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranda nomer qoldiramiz.